Dadası. Oyimni vafot etganlarga ham 6 oydan oshdi. Qizlarim uyda yolg'iz qolib ketishdi. Ulardan xavotirdaman. Nimasidan xavotir olasan? Ikkalasi ham kap-katta qiz bo'lsa, o'zini eplaydi. Sizga gapirishga osondi. O'zi 7 yildan beri qizlarim siz yashasam. Hatto qizlarim ona mehrini ham ko'rishmadi. Sizni farzandlaringiz yoningizda. Meni qayerdan tushunardingiz? Bu bilan sizga tegib, farzandlarimdan ayrildim demoqchimisan? Yo'q. Unaqa demoqchimasman. Shunchaki men ham onaman. Qizlarim yonimda, ko'z oldimda bo'lishligini xohlayman. Meni bolalarim, seni bolalaring emasmi? Menga turmushga chiqayotganingda Sanjar borligini bilarding-ku. Esingdami? Unga o'z farzandimdek qarayman, o'gayligini bildirmayman deganding. Shu gapni aytganmisan? Bu bilan nima demoqchisiz? Sanjarga yaxshi qarab, onalik mehrini bera olmading demoqchimisiz? Sanjarni o'zidan bir og'iz so'rab ko'ring-chi. Biror marta qattiq gapirganmikanman? Yoki bo'lmasam, o'g'ayligini pesh qilganmikanman? Men qizlarimni tashlab sizga tekkanimni o'zi siz uchun qurbonlik emasmi? Mohira, men bunaqa demoqchi emasdim. Shunchaki Sanjar katta bo'lib qolgan. Seni qizlaring ham kichkina qiz emas. Ular birga yashashga rozi bo'larmikan? Axir, endi ular yosh bola emas-ku. Nimaga tushunmaysiz? Doim xayolim qizlarimda. Oldinlari onam hayot bo'lganlari uchungina ko'nglim xotirjam edi. Hozir esa bir xayolim qizlarimda. Mayli. Agar sen shuni xohlayotgan bo'lsang, qarshi emasman. Lekin ularni o'z bilan ham bir gaplashib ko'rish kerak. Xo'p. Rahmat dadajon. Oyim bilan gaplashgandim. Ular endi men bilan yashanglar. Sizlarni yolg'iz qoldira olmayman, deyaptilar. Opa, shuncha yil bizdan xabar olganlari yo'q. Bizga kerakli vaqtlarida o'sha begona bolalariga mehr ko'rsatdilar. Endi birga yashagilari kelib qoptimi? To'g'ri. Lekin ularni ham tushunsa bo'ladi. Otamdan erta ayrilganmiz. Ular hali yosh edi. Umrini yolg'iz o'tkazgandan ko'ra baxtli yashaganlar yaxshi-ku. Ularni o'rniga o'zingni qo'yib ko'rgin. Baxtli yashash uchun farzandlarini baxtini tortib oldilarmi? Biz na ota, na onani mehriga to'ydik. Yaxshiyam, buvim bor edilar. Hozirchi. Endi esa ular ham yo'q. To'g'ri. Balki onam yonimizda bo'lganlarida men ham. Opa. Mayli. O'tgan ishga salovat. Menga endi umuman farqi yo'q. Agar sen yashamaymiz desang, men ham yo'q deyman. Bilmadim. Qani yur, ketdik. Ketdik. Kelinglar, sal qizlarim. Endi hammamiz mana shu uyda birga yashaymiz.
Ye. Bizni qizlarimiz kelib qolishdi-yu. Assalomu alaykum. Qani kelinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Salom bermaysan bolam? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Sanjar, akela, sendan 3 yosh katta maftuna. Bu esa kichkintoyimiz Ibrohimjon, ukela. Qizlar, sizlar xijolat bo'lmanglar. O'z uylarida tortinmasdan bemalol kiraveringlar. Bundan buyog'iga birga yashaymiz. Sizlarni o'z qizimdek ko'raman. Onasi, sen qizlarimizni xonasiga kuzatib qo'y. Men do'ppada osh tayyorlab qo'yganman. Voy, biram mehribonsiz dedi dajonisi. Sizlarni xursand qilmoqchi edim. Rahmat. Yuringlar qizlarim, narsalarni olamiz. Ketdik. Yuringlar. Qo'g'irchoq. Qalaysa? To'xta. Oyingni uyiga ko'chib ketsan deb eshitdim. Nima, meni sog'inmadingmi? Qoch yo'limdan isqirt. Seni turqingni ko'rishni xohlamayman. Juvosh. Asalim. Jahlim chiqsa bilasan-a, nima bo'lishini. Menga qara. Mendan nima istaysan o'zi? Tinch qo'y meni. Nega mendan o'zingni olib qochyapsan? Chunki sen iflosni ko'rgani ko'zim yo'q. Basharangni ko'rsam qaytib qo'rgim kelyapti. Yaxshisi yo'limdan qoch. Yo milisni chaqiring, a? Menga qara manjalaqi. Ol qo'lingni. Agar yana bir marta meni haqorat qilsang, shunday kuyga solamanki, hatto tuqqan onang ham tanay olmaydi. Qo'yvor qo'lim og'riyapti. Qo'y yubor dedi. Nima uchun o'zingni olib qochmasang? Bilib qo'ysan manikisan. Qo'y yubor uni. Qo'y yubor. Qo'y yubor. Kimsan sen? Surbiyodan. Menga qara. Jahlim chiqmasdan ketgan bu yerdan. Tushunmadim. Nima? Bu qizni hech kimi yo'q deb o'yladingmi? Bu meni singlim bo'ladi, tushundingmi? Mapus, qayerda akasi olding bunaqa? O'ynashingmi deyman-a? Menga qara, jahlama chiqarma, yaramas. Bo'lmasa suyaklaringni bitta-bitta olib ketishadi. Yo'qol bu yerdan. Hali gaplashamiz san bilan. Gaplashamiz, bor ket, yo'qol. Rahmat sizga. Meni qutqarganingiz uchun. Kim bu? Ortimdan doim ergashib yuradi. Mahallada ham tinch qo'ymasdi. G'irt bezdelnik bola. Undan juda ham qo'rqaman. Endi qo'rqmasang ham bo'ladi. Men yoningdaman. Uyga qaytasanmi? Ketdik. Yordam kerak emasmi? Voy. Yo'q, kerak emas. Hamma ish bir o'zingga qolib ketibdimi deyman. Baribir men ham bekorchi edim. Yaxshi, unda idishlarni yuving. Undan ko'ra menga boshqa ish ayt. Yo'q-da.
Haligi... Senden bir narsa sorasam aylan. Sorayım. Yigitim var mı? Ye. Kızık savol bo'ldi-yu. Nimaga buni so'rayapsiz? Shunchaki, birga yashaganimizdan keyin bir-birimiz haqida bilishga haqqimiz bordir. To'g'rimi? Balki. Agar buni aka sifatida so'rayotgan bo'lsangiz, aytaman. Albatta aka sifatida. Yigitim yo'q. To'g'risi, umuman yigit zotiga ishonmayman. Qanaqadir ko'nglim qolgan. Yaxshi. Juda ham chiroyli kularkansan. Buni ham aka sifatida aytdingizmi? Yo'q. Buni shunchaki yigit sifatida. Iya. Akajon. Buni kompliment deb qabul qilaymi? Yoki haddingizdan oshish? Jahling chiqmasin. Bor gapni aytdim-da. Mayli. Bilasizmi? Tergov qilishingiz menga yoqyapti. Har doim birorta erkak kishi meni tergov qilishini xohlardim. Menga qara. Ertaga o'qishingdan keyin balki biror joyga borarmiz. Qayerga? Hayendi. Sanjar, o'g'lim, mana uni ko'tarishi bor. Hozir dedi. Mahliyo, o'qishlaring yaxshimi qizim? Rahmat, yaxshi. Sanjar, sen ishlaringchi? Bo'ladi, sekin-sekin. Hozircha sinov muddatidaman. O'zingni ko'rsatishing kerak, o'g'lim. Ularga kerakli kadr ekanligini isbotlasang, seni hech qachon qo'yib yuborishmaydi. Xo'p bo'ladi. Tuzni olib ber, varinglar. Mana. Rahmat. Menga qara, o'g'lim. Agar ishga joylashib olsang, keyin seni uylantirib qo'yamiz.
Men choyga qarab kelay. Dada, meni hali uylanish niyatim yo'q. Men ham hozir deyotganim yo'q. Vaqt soati bilan baribir uylanasan-ku. Nima deysan, oysi? Ha, albatta. Hozir ayni uylanadigan yoshda. Barin chiqib keting. Hozir kimdir ko'rib qoladi. Nimaga yig'layapsan, jinnivoy? Yig'layotganim yo'q. Nima? Dadam gapidan xafa bo'ldingmi? Nega xafa bo'laman? Xursandman. Siz uylanasiz, men xursand bo'lmaymanmi? Menga sendan boshqasi kerak emas. Jonim. Aldami. Meni yupatishga urinmang. Borib, bo'lajak xotiningizga jonim deng. Nega unaqa deysan? Yoki nima meni yaxshi ko'rmaysanmi? Baribir biz birga bo'la olmaymiz. Bunga onam ham, dadangiz ham rozi bo'lmaydilar. Biz hammani ko'z o'ngida akasingilmiz. Bundan ortiq emas. Biz akasingilmasmiz. Men boshqa, sen boshqa. Bu narsalar bizni sevgimizga qarshi bo'la olmaydi. Men sizga munosib emasman. Sizga xotin bo'la olmayman. Nimaga menga munosibmasan? Sabablar ko'p. Sen faqat meniki bo'lasan. Mendan boshqasini xayolingga ham keltirma. Ikkalamiz ham sevgimiz uchun kurashamiz. Tushundingmi? Qizim, men ishga ketdim. Xo'p. Uydagi hamma ishlarni qilib qo'ygan. Xo'p. Mahliyo o'qishga ketdimi? Ha, ketdi. Ha, yaxshi. Ibrohimni maktabdan olish esingdan chiqmasin, xo'pmi? Xo'p. Dadan kelgunlaricha hamma ishlarni qilib, ovqatlarni tayyorlab qo'y, xo'pmi? Xo'p, yaxshi, borib keling. Mayli, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Sanjar aka? Oo. Kirlaringiz bo'lsa bering, kir yuvmoqchi edim. Hozir. Maol. Qolganlar qani? O'qishga, ishga ketishdi. Ha, siz ishga bormaysizmi? Bugun ishga bormayman. Nimaga? O'zimga dam olish e'lon qildim. Sizga maz ekanda, xohlasangiz borasiz, xohlamasangiz yo'q. Mayli. To'xta. Voy. Nima qilyapsiz? Bugungi kunimni senga bag'ishlamoqchiman. Sen va men. Ikkalamizdan boshqa hech kim. Hech qachon? Ha. Yana ko'ngillari nima tusaydi? Sendan boshqa hech narsani. Boring-ye. To'xta.
Nima qilyapsiz? Hozir kimdir ko'rib qoladi. Seni juda ham qattiq sevaman jonim. Seni bir umr baxtli qilaman. Menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Sanjar aka, meni qo'yvaring, qo'rqityapsiz. Nima, mendan qo'rqayapsanmi? Yoki meni sevmaysanmi? Sevaman, faqat unda qo'rqma. Men seni yaxshi ko'raman. Nega menga buni vaqtliroq aytmading? Qo'rqdim. Boshida aytmoqchi bo'ldim. Lekin jur'atim yetmadi. Sizdan ayrilishni istamadim. Lekin ikkalamizning oramizda sir bo'lmasligi kerak edi. Meni bilishga haqqim bor edi. Esingizda bo'lsa, biz baribir birga bo'la olmaymiz degandim. Sababi bor degandim. Men bunaqa sababi borligini tush ko'ribmanmi? Nima? Meni yengiltak qiz deb o'ylayapsizmi? Men o'z xohishim bilan buni qish qilmaganman. O'sha birinchi marta siz ko'rgan bola ismi Jasur. Buvimnikida turganimizda yonma-yon qo'shnimiz edi. Doim shilqimlik qilib yurardi. Buvim borligi uchun indolmasdi. Buvim vafotidan keyin u bir bahona bilan uyimizga kirdi. Yolg'izligimdan foydalandi. Men ovozim boricha baqirdim. Yordam so'radim. Lekin hech kim eshitmadi. Nimaga militsiya chaqirmading? U meni qo'rqitdi. Butun mahallaga sharmanda qilaman dedi. O'zi meni chaqirib, endi tuhmat qilyapti. Hech narsani isbotlamaysan dedi. Keyinchi. O'qishdagilarga, mahalladagilarga sharmanda bo'lmaslik uchun hech narsa qila olmadim. Ojiz edim. Meni himoya qiladigan hech kim yo'q edi. Keyin u bilan yana birga bo'ldingmi? Yo'q. Hech qachon. Uni ko'rsam o'ldirib qo'ygim keladi. Ba'zi vaqtlarda uni o'ldirmoqchi ham bo'ldim. Qasos olmoqchi bo'ldim. Lekin unday qila olmadim. Men hech kimni sevmayman. Hatto turmushga ham chiqmayman dedim o'zimga o'zim. Lekin taqdir aka. Sizni sevib qoldim. O'z o'gay akamni sevib qoldim. Bu haqida yana kimdir biladimi? Faqat Mahliya. Sen bunda aybdor emassan. Lekin baribir itdek yon ochgan tanalarni ko'tara olmayman. Meni nomussiz deyishlarini istamayman. Senga hech kim bunaqa deya olmaydi. Men seni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rish boshqa, oila qurish boshqa. Siz menga uylanmaysiz baribir.
uylanaman. Opa, siz nimalar qilib yuribsiz? Nima qilibman? Nima, meni hech narsani bilmaydi deb o'ylaysizmi? Tushunmayapman, nima deyapsan? Tushunib turibsiz. Sizni Sanjar akam bilan quchoqlashib turganingizni ko'rdim. Opa, bir marta kuyganingiz yetmaydimi? Yana o'gay akamiz bilan a? Begina bo'lsa ham mayli edi. Men Sanjar akamni sevaman. Nima? O'ylab gapiryapsizmi? Oyim bilsa, nima bo'lishini bilasizmi? Uni dadasi bilsa-chi? Agar oyim doim yonimizda bo'lganlarida boshimga shu kunlar tushmasdi. Sen to'g'ri aytgansan. Meni himoya qiladigan aqalli bitta odam bo'lganda hozir hayotim butunlay boshqacha bo'lardi. Kechalari qon yig'lab chiqqanimda yonimda oyim emas, faqat sen bo'lgansan. Ular berish kerak bo'lgan mehrda doim sen bergansan. Opa, men sizning ichingizda nimalar o'tayotganini bilib turibman. O'shanda sizga aytgandim, kelmaylik, o'zimiz tinchgina yashay qolaylik degandim. Gapimga quloq solmadingiz. Xo'p. Siz Sanjar akaga ishonasizmi? Agar siz haqingizdagi haqiqatni bilib qolsa, siz bilan aloqani uzmaslikka kim kafolat beradi? Sanjar akam hammasini biladi. Men ularga aytganman. Nima? Ha, qizim? Nimadir bo'ldimi? Nega kayfiyating yo'q? Yo'q, istama. Azgina mazam yo'q. Sog'lingga qara qizim. Vaqtida ovqatingni ye. Xo'p. Ye. Maftuna? Menga qara. Tinchlikmi? Nima bo'ldi senga? Hech nima. Hech narsa. Shunchaki ko'nglim aynida. Oshqozonim buzildi shekilli. Nimaga rangim oqarib ketdi? Mendan nimandir yashiryapsanmi, qizim? Nimani yashiraman? Qani, o'tirchi. Men onangman. Shu bilan birga ayol kishiman. Nega ko'ngli aynayapti? Gapir. Oya. Haligi men. Nima sen? Odamni qo'rqitmasdan gapir. Men homiladorman. Nima? Voy o'lmasam. Voy sho'rim. Voy o'lmasam. Sen? Ey qiz, nimalar deyapsan? Nima ishlar qilib yuribsan o'zi? Gapir. Nimalar qilib qo'yding? Endi nima qilaman? Qaysingiz bilan bosh ko'tarib yuraman? Hali turmushga chiqmagan qizim homilador bo'lsa, voy bo'lmasam. Oyi, men buni istamagandim, jon oyi. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. O'chir ovozingni. Kim? Kim u? Gapir. Kimdan homiladorsan? Gapir dedim senga. Kim u? Sanjar akam. Nima? Sanjar? Voy o'lmasam. Nima? Dadasi
Noto'g'ri eshitmadimmi? Yana bir marta qaytar. Sen o'g'limdan homiladormisan? Gapir! Nima janjal bo'lyapti? Tinchlikmi? Menga qara. Uni gaplari rostmi? Gaplar! Ha, rost. Biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Dadasi. Sen nima deyapsan o'zi? O'z uyingda. Singlingdir, ha? U meni singlim emas, men ham uning akasi emasman. Biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Bunga haqqimiz bor. O'chirib olding, manyak! Dadasi? Dadasi, sizga nima bo'ldi? Yuragim sochib qoldi. Mana buni ichib oling. Dadasi, o'zingizni bosing. Asabiylashmang. Yuragingiz yomon bo'lib qoladi. Siqilmang, dadasi. O'zingizni bosing. Ket. Hoziroq. Ko'zimdan yo'qol. Aks holda o'zim cho'g'alib tashlayman seni. Ketsam ketaveraman. Lekin Maftuna men bilan ketadi. Biz turmush qurmoqchimiz. Maftuna, men bilan ketasanmi? Agar shu uydan bir qadam ostona xatlab chiqadigan bo'lsang, qaytib bu uyga kirmaysan. Yuzimni ham ko'rmaysan. Meni boshqa choram yo'q. Endi Sanjar aka ixtiyoridaman. Bizi kechiringlar. Dadasi odamlarni oldida qanday bosh ko'tarib yuramiz? Mahalla kuy nima deydi? Agar opam bu uydan ketsa, men ham ketaman. Opam qayerda bo'lsa, men ham o'sha yerda bo'laman. Mahliyo! Xato qildik, Mohira. Xato qildik. Men aynan shundan qo'rqqandim. Seni ko'ning og'rimasin deb gapirmagandim. Xato qildik. Ha. Mana oqibati. Ana endi shu yerda bir oila bo'lib yashaymiz. Qalay, uy yoqdimi? Xavotirma, hali hammasi yaxshi bo'ladi, Maftuna. Bu vaqtinchalik, ota-onamizdan bizni kechirishadi. Xo'p. Menga yoqdi aka uy. Pochcha demoqchi edim. Ay, endi nima deyman? Pochcha deyman-de. Tentak. Ha.
Ha, menman. Yo'q, e? Rostdanmi? Qiz? Rahmat. Rahmat sizga. Yes. Ha, og'zing quloqingda. O'rta, qizli bo'ldim. Ye, tabriklayman. Rahmat. Umr bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Papashka, papashka. Umr bilan bergan bo'lsin. Rahmat, o'rta. Endi bugun er erkansan-da. Albatta-da. Bugun bitta ziyofat mendan. Beshtasha, bu boshqa gap. Ketdik. Yur. Hozir. Oy, pochcha keldingizmi? Yaxshi o'tiribsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mahliyo, suv ber. İçim yonib ketyapti. Hozir. Mana. Pochcha, ertaga opamlarni olib chiqamizmi? Ha, xudo xohlasa. Yaxshi. Mayli, men charchadim. Uxlayman. Yaxshi dam ol. Xo'p, mayli. Yaxshi dam oling. Mayli, yaxshi dam oling. Xo'p. Opangni olib chiqdinglarmi? Ha, bir hafta bo'ldi. Jiyanim, shunaqangi shirin ko'rsangiz, yeb qo'ygilaringiz keladi. Umr uzoq bo'lsin. Ha, aytganingiz kelsin. Menga qara. Sen opalarnikida turaverasanmi? Oying bilan birga tursang bo'lmaydimi? Sardor aka, bu haqida gaplashgandik shekilli. Men opam bilan katta bo'lganman. Ular meni yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham doim yonimda bo'lganlar. Bir-birimizga suyanib katta bo'lganmiz. Endi aytaman-da. Yaqinda senga sovchi yubormoqchiman. Endi opangni uyda emas, oying bilan turganingda menimcha yaxshi bo'lardi. Baribir ularni roziligi kerak-ku, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Opam men uchun javobgar. Ular nima qaror qabul qilsalar, shu bo'ladi. Albatta, bu haqida oyimga ham aytamiz. Mana bu senga. Buni oyim kelinimga beraman deb olib qo'ygan ekanlar. Voy, hali hech narsa hal bo'lmadi-ku. Buni ola olmayman. Olaver. Senda bo'lishini istayman. Ko'nglim xotirjam bo'ladi. O'zi men haqimda opangga qachon aytasan? Ha, aytaman, vaqti kelganda. Tezroq aytgin-a. Ovqatlanamizmi? Ketdik. Xo'p. Yaqinda men ham bo'ydoqlik safidan chiqaman. Endi tamam. Yig'ishtiraman hammasini. Diskoteka, qizlar, maishat jonimga tegdi. Men ham bir odamga o'xshab yashay. Nima, oldinmi oldi yashaganmisan?
Mol ham gapmi? Ey. Ko'chadagi maishat qilib yurgan qizlar boshqa, xotin boshqada. Chimildiq degan narsalar bor. Birinchi kecha, baribir boshqachada bu. O'rta, to'g'rimi? Qani, oldik bo'lmasa. Esizda bo'lsa, biz baribir birga bo'la olmaymiz degandim. Sababi bor degandim. Nimaga kayfiyating tushib ketdi? Yo, o'zim shunchaki. Xayolim ketib qoldi. Ah. Tushunarli. Yaxshi. Mana ol. Hali gaplashamiz u bilan. Ye. Tanishlaringmi? Kimlarni ko'ryapman? Kechirasiz, birodar, sizni tanimadim. Og'ayning meni yaxshi taniydi. To'g'rimi? Uka, menga qara. Jag'ing o'zingga kerak bo'lsa, bu yerdan sur. Tishlaringni bo'lmasa yerdan bitta-bitta terib olasan. Ha, uylanibsan deb eshitdim. Tabriklayman. Ish qilib xotining hozir uydami? Tag'in sen bu yerda xotining esa? Ey, maras. Men qara. Bo'ldi. Nima deyapsan? O'zingni bos. Qo'yvar, o'zingni bos. Bo'ldi, bo'ldi. Og'ayningdan so'rab ko'r. Xotini birinchi mani qo'limdan o'tdi. O'sha bilan yashab yuribdi. Sen ham erkaksan, ha? O'zingni bos. Bu yerdan hozir chiqqan joyingga kirgizib yuboraman. Ey, qop ket o'rtog'ingni. Hozir bu narsa bo'lasanlar. Bo'pti, bo'pti. Menga qara, o'zingni bos. Bo'ldi, tinchlan. E'tibor bermagin. O'tir, bo'ldi. Hozir. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yana ichdingizmi? Senga nima ishing bo'lmasin? Ichamanmi, yo'qmi? Sanjar aka, bu nima deganingiz? Nima deganingiz bu? Men sizning xotiningizman. Nega ishim bo'lmas ekan? Baxtga qarshi xotinimsan. Nima? Baxtga qarshi? Hali menga uylanib baxtsiz bo'ldingizmi? Ha, baxtsiz bo'ldim. Agar sen Bokira bo'lganingda, bugun hammani oldida sharmanda bo'lmasdim. Bir kun kelib yuzimga solishingizni bilardim. O'sha kun kelmasin deb qo'rqib yashardim. Axir nima qilay, men ham erkakman. Bu hayotga bir marta kelaman. Bir marta uylanaman. Chimildiq u yoqda tursin. Hatto Bokira qiz bilan bo'lisham nasib qilmadi. Men sizga aytgandim. Uylanmasangiz ham roziman degandim. Siz esa meni yaxshi ko'raman deb aldadingiz. Aldadim? Seni deb otamdan ham rozilik olmadim. Uyimni tashlab chiqib ketdim. Mana bu yerda ijarada qiynalib yashashga majbur bo'lyapman. Sen men uchun nima qilding? Farzandimni otasiz
Şunu o ziyetarlıymaz mı? Ey! Hop! Men siz deb onamni rozi qilmadim-ku. Siz qayerga ketsiz, o'sha yerga ketdim. Bu nima unda? Men Bokira qizga uylanishni xohlayman. Tushunyapsanmi? Tushunyapsanmi dedim. Shu gapni menga qaysi yuz bilan gapiryapsan, hayvon? O'chir ovozingni. O'chir. Men Mahliyoni qotillikka olmoqchiman. Nima? Nimalar deyapsiz? Singlingni aytyapman. Senga yo'q demaydi. Qolaversa, begonadan ko'ra ikkovingdan men bilan yashayverasan. Axir, ikkalangan bir-biringni yaxshi ko'rasan-ku, to'g'rimi? Hech qachon. İki dünyada hem razı bulmayayım ben bu gapga. Onda ikkalangan daf bo'l. Ko'zimga ko'rinma. Qani ko'ramiz kim uyga sig'arkin sanlar. Kim senlarga g'amxo'rlik qilarkin. Agar singlingni ko'ndirmasang, seni taloq qilaman. Unaqa demang iltimos. Gapingizni qaytarib oling iltimos. Gapim shu tamom. Yig'layapsiz, opa? Sizga nima bo'ldi? Nimaga yig'layapsiz? Opa, nima bo'lyapti? Tushuntirib gapiring. Pocham bizni uydan haydamoqchi. Uchib kelib, janjal ko'tardi. Kimdir uni haqorat qilib shekilli. Alamini menda oldi. Tushunmadim. Pochamda bunaqa odati yo'q edi-ku. Bokira bo'lmaganimni yuzimga soldi. Nima? Yaramas. Qanday xati sig'di? Bu hayotga kelib Bokira qiz degan nom ko'rmay ketamanmi? To'g'ri. U ham erkak kishi. Tushunsa bo'ladi. Bu gaplarga chidadim. Lekin qo'ygan shartiga chidolmadim. Qanaqa shart? Gapiring. Seni ikkinchi xotin qilib olmoqchi. Nima? Yo'q desam, seni taloq qilaman. Ikkalangni ham ko'chaga haydayman dedi. Sen xavotir olma, ketamiz. Nima bo'lsa ham ketamiz. Tilanchilik qilib bo'lsa ham ortiq qolmaymiz bu uyda. Shunchalik ham pastkash bo'ladimi? Men ularni o'z akamdek hurmat qilardim. Qaysi vijdon bilan bu gapni aytdi? Men singlim. Meni nima aybim bor? Aybim bir zo'ravonning qurboni bo'lganimmi? Axir o'zim xohlamaganman buni. Nimaga odamlar shunaqa? Nimaga bilib bilmasdan qiz bolani aybdorga chiqarishadi? Aybim nima?
Opa, men sizni yaxshi ko'raman. Siz uchun hatto jonimni berishga ham tayyorman. Lekin ortiq men bu uyda qolmayman. Uni yuzini ko'rishni istamayman. Meni kechiring. To'xta, Mahliyo. Kızım. Hayriyat. Tinchlik mi? Yomon tush ko'rdim shekilli. Qanaqa tush? Tushimda. Qizlarim sovuq, qorong'i xonada yig'lab o'tirishibdi. Ularni yoniga bormoqchi edim. Lekin ular istashmadi. Bizni shu holatga tushishimizda siz aybdorsiz deyishdi. Tushga nimalar ham kirmaydi deysan. O'ylash kerak emas. Shunaqa deysiz-ku. Lekin ularni yana yolg'iz tashlab qo'ydim. Nima qilay? Axir onaman. Tuni kun o'ylayman. Na yeb ichimda, na uyqumda halovat bor. Nima? Meni o'ylamayapmanmi? Men siqilmayapmanmi? Ketsa ketib borish kerakmi? O'sha paytda g'azabda edim. Jahl ustida gapirib yubordim. Aslida shunday bo'lishiga bizani ham aybimiz bor. Vaqtida oldini olishimiz kerak edi. Yoki bo'lmasam, ko'ngliga qarashimiz kerakmidi? Odamlar gapirsa gapirib bo'lib ketmaydimi? Axir ular bizni farzandlarimiz. Yonimizda, ko'zimizni oldida bo'lisharmidi? Dadasi, iltimos, ularni qaytaraylik. Hammamiz birga yashaylik. Yo bo'lmasa, borib ko'rib kelaylik. Ko'nglim xotirjam bo'larmidi? Xo'p. Erta bo'lsin-chi. Birga bo'lar. Endi yotib uxlaylik, iltimos. Opa, endi qayerga boramiz? Bilmasam. Oyimni oldiga boramizmi? Yo'q, u yoqqa bormaymiz. U ham baribir Sanjarning uyi. Men sizga aytgandim o'shanda. Bormaylik shu uyga deb. Hozir uyga bormaganimizda mana shu ahvolga tushib o'tirmasdik. To'g'ri aytasan. O'zimizni uyga boraylik. Men ham shunaqa deb o'yladim. Lekin ana bu iflos hali ham o'sha yerda yashaydi. Yana uni turqini ko'rishga majbur bo'lamanmi? Ha, to'g'ri. Lekin ko'cha ham sovuq ekan-da. Bola ham shamollab qolmasin. Mayli, uyga boramiz. Keyinchalik boshqa joyga ko'chib ketamiz. Bizni hech kim tanimaydigan joylarga ketamiz. Bo'ldi. Bo'ldi, yig'lama. O'zim masalim. Yig'lama, bo'ldi, yig'lama. Masalim, bo'ldi, o'zim qizim, bo'ldi. Maftuna. Maftuna. Suv opke, boshim yorilib ketdi deyapti. Shunaqa ham ichadi mo odam. Maftuna.
Maftuna dedim, başım yorulaydi yaptı, su ber. Obbo. Kece aşırı bir bardım şekilli. Maftuna gene neler dedim ha. To'xta. Nega keldingiz bu yerga? Meni kechir. Aybdorman. Kecha o'zimda emasdim. Ko'p ichib yuboribman. Hattoki nima deganimni ham esla olmayman. Bilaman, senga ortiqcha gapirib yubordim. Men de siz bilan hech qachon yashamayman. Sizdek nomard erkak bilan yashagandan ko'ra butun umr ersiz o'tganim yaxshi. To'g'ri, nima desang ham haqsan, aybdorman. Hech qachon yuzingga solmayman degandingiz, lekin kecha shu va'dangizni buzdingiz. Uning ustiga singlim sizni turqizni ham ko'rishni xohlamaydi. Shu vaqtgacha singlimni bo'rining og'zida saqlab yurgan ekanman. Endi sizga umuman ishonmayman. Iltimos, bizni tinch qo'ying. Hayotimizdan chiqib keting. To'xta. Maftuna, och eshikni. Maftuna, och. Kechir, kecha men o'zimda emas edim. Ishon, seni xafa qilmoqchi emas edim. Ha, kuyov bola. Bizni mahallada nima qilyapsan? Hozir asabim joyida emas. Meni jahlimi chiqazmagin. Bo'lmasa o'zimga javob bera olmay qolaman. Baribir eplomabsan-da, ha? O'zimmi yonimga qaytib kelibdi-yu, xotinjoning. Aytgandim-a? U meni unutmaydi. Sen unga arzimaysan deganmidim? Ha, indamayapsan. Xavotir olma, xotiningga o'zim qarab turaman. Muras. Og'ayna, nima bo'ldi? Og'ayna, jin ursin.
Eşitaman. Oyim, Maftuna mı? Maftuna? Kızım? Ne mi buldu? Yığılı yapsam mı? Sancar Ege moda buldurup koydum. Ne mi? Meni kechir Mahliyo. Seni. Bu gaplarni unutganimga ancha bo'ldi pochajon. Siz ham unuting. Tanishing. Bu sizning bojangiz. Meni turmush o'rtog'im Sardor aka. Assalomu alaykum. Esonim chiqib oldingizmi? Rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Keldim. Seni shuncha azobga qo'yganim uchun meni kechir.